namozning ruku va sajdalarida tasbihlar necha martadan aytilishi kerak ikki sajda o'rtasida aytiladigan zikrlarchi bismillah va assalotu vassalam ala rasululloh bad <coughs> bu narsada o'zi uh, ya'ni namozni nimasi jamoatni holatiga qarab o'qilinadi jamoatni odoblari shuki o'zi uh, aslida namozda shoshilmasdan uzoq uh, vaqt o'qishligi uh, buni tasbihlarda necha martaligida Rasulullohdan aniq bir nas ko'rsatma kelmagan lekin ulamolar aytishadiki alloh taolo tog' ta tog'ni ta yaxshi ko'radi degan hadis bilan uchta aytiladi e, undan keyin yoki beshta yoki yettita yoki to'qqizta qilib tog' tog' qilib subhana robbia azim aytiladi e, sajdada ham xuddi shunday deyilgan endi jamoatni qanchalik holatiga qarab shuncha e, uchun ulamolar aytishadiki uchta aytsa yaxshi agar imom bo'lsa ba'zi ulamolar bu ishtihodiy gaplar beshta aytsin o'zi o'qisa uchta aytsin degan gaplar ham bor bular istihoddan kelib chiqqan narsa bu e, ya'ni jamoatni holatiga qarab rioya qilib aytaveradi eng kami uchta eng en afzal o'zi e, buni rukni e, buni o'zi e, subhana robbil azim deyishlik rukummi rukumemasmi buni hambali ulamolari e, rukun deyishgan e, ya'ni ba'zilari buni vojib degan agar esdan chiqib tark qilsa o'taveradi lekin like, atay tarqisa namozi fost bo'ladi hanafiy aymalar buni sunnat deganlar allohu alam biz mana shu masalada de sunnat deb bilamiz buni subhanu robbil azim deyish subhana robbial a'loni e, aytish e, sunnat va uni uch martadan ko'proq aytishi yaxshi ya'ni uch marta yoki uch martadan ko'p aytishi mustahab chunki namoz qanchalik uzun bo'lsa shuncha mukammal bo'ladi subhana robbil azim subn a shu ikki sajda o'rtasidagi robbih' firli bu bu haqda rasulullohdan ko'p asarlar har xil rivoyatlar kelgan yig'indisi shu bo'ladiki bunda ish keng yig'indisi shuki bunda ish keng o'zi masalan robbih'i firli deb ikki marta aytish bitta rivoyatda kelgan ya'ni firli robbih' ikki marta aytiladi agar undan ham ko'proq aytaymi desa ulamolar aytsan bo'ladi chunki bunda ish keng Uh, boshqa duolarni aytsa ham bo'ladi masalan rasulullohdan kelgan uh, nimalarda yetti xil narsani so'raganliklari kelgan robbi firli varhamni vajburniy va <coughs> vaafini varzuqni varfani uh, uh, yetti xil nimalarni so'rasa bo'ladi ey robbim meni mag'firat qil o'zing rahm qil va uh, meni o'zing tuzat uh, isloh qilgin hidoyatlagin deb mana shu yettita narsani so'rasa ham bo'ladi ya'ni bu masalada ishi lekin jamoat bilan o'qilinganda albatta robbig' firli deb aytilinsa malol qavm bo'lmaydi ya'ni odamlar ko'p to'xtab qolmaydi ko'pchilikka malol kelmaydi ya'ni buni buni ikki marta aytsa ham bo'ladi ikkitadan ziyoda qilib aytsa ham bo'ladi lekin rasulullohdan kelgan nimalarda o'sha robbig firlini aytganlarida ikkita ikkita qilib aytgan ekanlar robbig' firli deb allohu alam